Dada, bitta reper jo'ramiz uyimizga mehmon kelyapti. Uni aytgan replari odamlar yuragiga yetib boradi. Balki O'zbekistondagi eng mashhur reper. Bizlar uyimizga mashhur odamlar kelayotganda. Hay kelsa qancha ham ko'raylik qani. Mana dada, jo'ram keldi. Men keldim, eshikdan sichqon ketsin teshikdan. Yo! Nima ham faqat sizga shunday odamlar keladi. Qani, bulbul ovozini eshitaylik qani. Dada, bu kakrasilar ismlaringizga rep yozib kelgan. Qanjira bitta ayt. Xususi kapak, mashina yo'q surati qaltak. Xotindan qo'rqadi yeydi kaltak. Siz aytibdi. Tushunman. Ismat Churri, Abdumurri, nimaga kulasan? Oyog'i kirli. Round. Haqiqatan ham yuragiga yetib bor ekanda buni replar. So'raman, siz oyog'i kirildi dedi-ku, yuragimga keldi. Yomon bo'ldimda men. Yana bormi buni? Bizlar taloqli bo'lmagan bironta repi. Boshqacha. Короче, hozir yana bitta repim bor. Yaqinda premyera sizlarga aytib beraman. Yo. Qani? Mani pulim ko'p, ikkalang ochkimi o'p. Hammang kuchuk, manzur. Yo, round. Unangin bir yana yurayman tegdi-da bu. Yomon tegdi lekin ham sen. To'xtang. Men nima atam keyindi? O'zim uraman.